juda katta harakat qilyapmiz odamlarni uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha. Ko'p ishlar qilindi, natijalar ko'p bo'ldi. Endi yangi tizim taklif qildik. Tizim degani tartib degani, halollik degani, poklik degani, korrupsiya yo'q degani, uy-joyda sifati va narxi arzon bo'lish degani. Boshqa yo'l yo'q. Hammamiz bir bo'lib agar shu masalalarga alohida e'tibor qaratmas ekanmiz, natijamiz bo'lmaydi. Kechagidek ishlashga bugun hech kimda haqqi yo'q. Biz shu Turkiyada bo'lganimizda shu uylarni ko'rgan edik. Spanlidi masalan 2ta qilyapti ota-onasiga, o'ziga. 2ta bet juda bolajon ham. O'zbekchalashgan variant. Biz bu massiv haqidagi ma'lumotlarni bilmoqchimiz. Elyor aka Nabijonov, Qo'rg'on tumani hokimi. Elyor aka, massiv juda ham chiroyli va bu tajriba bugun barcha hududda qo'llasa arziydigan tajribada. Endi mana shu massivingizni tanishtiring bizga. Bu massiv o'zi paydo bo'lishi, buni qurilishi, g'oya nimadan boshlangan? Bu massiv qurilishi mana yurtboshimizni klasterlar tashkil qilish bo'yicha birinchi tashabbuslari bo'lganda biz Qo'rg'on tumanida mana shu Hantex Group klaster tashkil bo'lgan. Klaster tashkil bo'lgandan keyin albatta hozir bilasiz, mana paxtani qayta ishlab tayyor mahsulot qilib chiqishgacha bo'lgan hamma jarayonni amalga oshirishdi. Shuni qildik. Buni qilish jarayonida endi o'zingizga ma'lum, hozirgi kunda biz hamma sohada mana yurtboshimiz ham aytayapti, mutaxassislarga muhtojmizda hozir. Hozirgi kunda xorijiy mutaxassislarga shuni hisobiga mana bizda hozir IPga vaholanki hamma siklni bajarish uchun 25ta chet eldan ishchi kelib ishlayapti. U chet eldan kelgan ishchilarga sharoit qilib bermasangiz, ular ishlamaydi. Endi cheka joy. Mana xudoga shukur, mana oxirgi 5 yilda mana gaz, suv, svet hamma yaxshi bo'lyapti, lekin uyda ham sharoitini qilib berishimiz kerak edi. Biz shu Turkiyada bo'lganimizda shu uylarni ko'rgan edik. Keyin shuni olib kelib o'zimiz bir qurib berdik bu chet elliklarga, qurib mana shu sharoitni qilib shular mana mana shu yerda yashaydi. Xonalar shu hududda bitta hududda bunyod bo'lgani shunisi yaxshiki, o'zingizda infratuzilma ham yaxshilanadi. Eng asosiysi bularga sharoit. Bularga sharoit qilib bermasangiz, keyingi ish topguncha ishlaydi, ketib qoladi. Ikkinchi eng katta narsa, hozir masalan katta shartnoma qiladiganlar odamini qo'yib ketadi bu yerga. Yillik shartnomaga odam qo'yib, u odamlarga mana qanday chiroyli sharoitlar qilib, hamma nimani qilib bersangiz, ular ham yaxshi rozi bo'lib ishlaydi. Mana hozir oilalari bilan kelib yashayapti. Sharoit zo'r. Endi buni bizi viloyat hokimimiz shu tumanlarga chiqadi, loyihalarni ko'rgani, tanishgani, muammolarni o'rgangani boshqaga chiqadi. Shu kelganda biz buni ko'rsa, o'zi bilan xabari bor edi. Keyin ko'rsatdik, mashinalarga kottejlar qildik, boshqa qildik deb. Keyin bittasiga olib kirib ko'rsatdik. Shu yerda o'zi viloyat hokimimiz aytdi, to'xta dedi. Buni dedi, o'zimizga yashagan tatbiq qilsak bo'lmaydimi? Narxi necha pul dedi. Endi bu 2 yil oldingi narx. Masalan, bitta uyni hozir ko'rsataman, 11 ming dollarga kelgan. 11 ming. 11 ming, endi 2 yil oldin. Endi hozir o'zingizlar xabaringizlar bor, hamma narsa 4 xona, 5 xonali bo'ladi, hozir ko'rsataman. Buni ko'rsatdik, mebellari bilan shu 160 million, 170 millionga 2 yil oldin tayyor bo'lgan. Buni eng qiziq tarafi shuki, hozirgi kundagi yurtboshimizning birinchi talabi aholini rozi qilish. Aholini rozi qilish, ikkinchi talabi qishloq, chekka-chekka qishloqlarni ko'rinishini o'zgartirish deyapti. To'g'rimi? Endi hech kimga sir emas, hozir mana xammo muammo, boshqa muammo hududlarda ko'p, muammo ko'p. Bularni ham yechish kerak, boshqa qilish kerak. Shunda viloyat hokimimiz tashabbus qildi. Mana hozirgi kunda Qo'rg'on tepaning o'zida bugungi kunda 3 mingta uyga muhtoj aholi bor. 3 mingta. Endi bu 3 mingtaning 2,5 mingtasini uyida 10 sotiydan yeri bor. 10 sotiy yeri bor, uyga muhtoj. Buni yana bitta afzalli tarafi shu, ana shu uyni o'zida masalan 4ta aka-uka yashayotgan bo'lsa, bu uylar 1 sotikka joylashadi. 1 sotikka bo'lishi mumkin. 1 sotikka joylashadi, 1 sotiyning ichida endi qarang, mana oshxona bor. Yosh bolalarga 2ta detskiy bor. Detskiyda mana nimaga bizning bolalarda haqqi yo'q? Shunaqa chiroyli uylarda yashashga. To'g'rimi? To'g'ri.
Endi bu uyda yashagan bola sal boshqacha ham bo'ladi. Madaniyat kiradi, oddiylik bo'ladi. Uyni ko'rsating, hozir. Masalan, bizda o'zbekchilikda uy quradi, 1 yil borib, kuzga borganda qor yog'masdan tomini yopib qo'yaylik deydi. Keyingi yilga remont qiladi, boshqa. Buni 10 kunda bitkizib chiqib ketadi. 10 kun. Bu nima hisobiga bo'ladi? Buni kuzga bitishi yoki bu uy joylarni arzon ekanligi, buni mahsuloti xomashyosi arzonmi? Nimani hisobiga? Endi buni mana hozir zamonni ko'ryapsiz, juda rivojlanib ketyapti-da. Bu ham mana shu yaqinda mana shu masala bo'yicha o'tgan hafta Turkiyaga borib keldik. Turkiyaga bordik, ularda endi know-howsi bu. Masalan, 100 yilga turadi, deyapti. 100 yil. Turk mutaxassislari qurib bergan. Ha, buni bizda shu turk mutaxassislari kelib qurib bergan hammasini shular o'zi u yerda ishlab chiqarib, olib kelib quramiz dedik. Mana kechagi kuni bordik. Endi bu uylarni shu yerda ishlab chiqarmoqchimiz. Turklarni taklif qilganmiz. Mana chorshanba kuni ininga kelishadi. Bu yerda ishlab chiqarsak, birinchidan bitta uyni kelish yo'l kirasi 7000 dollar hozir. U arzonlik edi. U yonimizga qoladi. Ikkinchidan nima deydi? Mashhadda o'zida qilsak bir 100-200 ta odam ish bilan ta'minlanadi. Eng qizig'i tez bo'ladi. Eng asosiysi odamlar uchun sharoit zo'r bo'ladi. Shu yerda imkoni bor ekanmi shu qadar? Bor. Faqat ikki xil narsasi chetdan kelar ekan, qolgan hamma serial o'zimizda bor. Faqat endi mana hozir 15 ta odamga shartnoma tuzyapmiz. Shu 15 ta odam borib, u yerda o'rganib ular endi shu yerda o'rgansin, biz ungachalik binolarini qurib, hamma masalalar hal qilguncha o'rganadi dedi, keyin keladi. Shu yerda o'zida mana uyga kiramizmi bu yoqqa? Bundan 2 ta 3 ta uyni qurib qo'yib qo'yamiz. Bankga keladi, arizani yozadi, uyga alohida, mebeliga alohida, jihozlarga. Maksimum 200 million bilan bo'ladi. Hozirgi kunda ham agar shu yerda qilsak, homshot qilib uyda hisobladik. 200 milliondan 15 kunda bitta oila mana shunaqangi sharoit, xommomi bor, oshxonasi bor, issiq suv, sovuq suv. Endi bu uylar qishloqda bo'lsa 2 barobar, 3 barobar arzon, chunki 2 yil ketadi bitta uyni qurgani. U vaqtdan ekan u. Haligi nima deydi? Vaqtni bekarchi narsaga sarflasang, kerak narsaga vaqt topa olmay qolasan deydi-yu. Ash 2 yil vaqtini boshqaga. Endi eng qizig'i bu uyni berayotganda ishsiz bo'lsa, bir yo'l ishga ham joylab ketamiz. Oho, uyni ko'ramiz. Bu yerda bizlar chet eldan kelgan bitta xodimimiz yashaydi. Hozirgi kunda shu yerda yashaydi. Mana sharoit. Hamma uy sharoiti shunaqa. Hozir ular bilan gaplashganda turkiyalik hamkorlarim, endi ular o'zi kelib, o'zi quradi-da, endi ularga sal ko'rsatib berishimiz kerak. Sal o'zbekchalashtiryapmiz. Detskiyni ko'paytiryapmiz. Bolalar uchun uyda. Bolajon ham qo'shnilarimiz. Spanlikni masalan ikkita qilyapmiz, ota-onasiga, o'ziga, bo'lmasam o'ziga bo'lsa uylanadigan bolasi bilan. Mana qarang, mana bu yerda mana oshxona. Mana. Oshxona. Juda chiroyli. Bu qishloq sharoiti uchun bu juda bu hozirgi kunda aynan prezidentimiz xohlayotgan narsada bu. Bu orzu bo'lgan. Bu orzu bo'lgan bu. Hozir buni ko'rsa odamlar nima deydi haligi? Mana bu endi eng hozir kerak narsa. Endi bu mana nima deydi? Issiq suv, sovuq suv, sanuzil hamma narsasi bor mana bu yerda. Buni o'zi detskiy bo'ladi. Buni endi biz xodimimiz ishxonasi qilgan. Shu detskiydan ikkita qildiryapmiz hozir. 3 xonali bu kompleks. Bu 4 xonali hozir. Bu yerda mana nimasi? Yotoqxonasi. Alamli ham bo'lardi agar o'zimizni xalq uchun bunaqa sharoit qilib bermasak. Demak, bu endilikda shu yerda aholi ham shunaqa uylarda yashashi, shunaqa uy joy o'ziga bir nima ravo ko'rishi mumkin bo'ladi. Albatta, albatta. Hozir mana yana bitta narsani aytishim kerak. Viloyat hokimimiz yana bir narsani bizga aytdi. Mebeli bilan qilamiz, deyapti. Mana uyni qurib ketgandan keyin mebelini ham qilib beraylik, deyapti. Shu ipotekani ichida, deyapti. Mana ko'rsangiz, ularni mana shu mana uylarni o'zimiz ko'rib, planlarini o'zgartirdik-da mana. Masalan, mana uyni oladigan bo'lsak, mana ko'rsangiz, katta mana mehmonxona katta etirilgani. Ikkita detskiy. Bizda bolajon xalq, o'zbekchalashgan variant.
İyi bitti katta spalni, yaş bollarga alohida sanuzil, ota-ona alohida spalni, ularga alohida sanuzil. Bu oshxona. Mana nimayam kirorisham kengaygan. Endi o'zbekchilik. İyi bu nimani ham katta etirib qo'yganmiz. Shunday qilib o'zgartirishlar qilib borasan dedik. Endi sal o'zbekchalashtirdik. Bu konstruksiyalar arzonroq bo'ladi. Bundan ham arzonroq. 30-40% yana arzonlashadi. Yana arzonlashadi. Buni eng qiziq joyi birinchi o'rinda narxi, ikkinchi o'rinda tez bo'lishi, uchinchi o'rinda sharoit. Material bu qanaqa bo'ladi? Chidamliligi qanaqa? Endi buni uzoq paytga biz 4 kunda uy quramiz deb uni Yo'q, buni bu endi hisob-kitob bilan bo'lgan, mana boshda ham aytdim. Zamon shiddat bilan rivojlanyapti-da. Bo'ldi endi u mesela bu yer qimillashga yonmaydi. O't ketmaydi bu uyda. O't chiqsa ham yonmaydi bu narsa. Hamma narsasi bizda oldin o'zbekchilikda sinch degan narsa bo'lar edi. Uni yosh kattalar tushunadi. Biz konstruksiyasini uyda ko'rganimizda shu sinchlar ham bor ekan buning ichida. Orasida shu sinch qilib qanaqadir yer qimillashga hammasiga juda eng zo'ri mana pastroqqa ko'ryapsiz. Yozda muzdek, qishda issiq. Issiqni yaxshi saqlaydi. Xuddi mana ha. Xudoga shukr mana svetlar o'chmayapti. To'pli pol qiladi xolisi. Endi oddiy suv, issiq suv, sovuq suv bor. Hamma narsa bor-da. Issiq ham ekan ichkarida hozir dastur qilayotganlar bilan. Issiq-da. Demak, mana bu issiq uylarni ham orzu qilishadi-ku, chechik bo'lsa issiq bo'lmaydi qishda deb so'r aytishadi-ku. Bu yoqda teskarisi ekan issiqni. Elyor aka, endi yana bir masala borki, Andijon hududida yer masalasi. Siz aytyapsiz, mana konstruksiyalarni olib kelamiz va shu yerda mana shu tipdagi uylarni quramiz. Bugun biz endi ko'proq ko'p qavatli bo'lsin uylar, shu kichik joyga, ma'lum miqdorda o'sha kamroq joyga ko'proq odamni joylashtiraylik degan masala ham bordi. Bu qanaqa bo'ladi yer masalasi? Buni masalasi mana men sizga hali ham aytib o'tib ketdim. Hozirgi kunda mana Qo'rg'on tepada 3000 ta bugungi kunda uyga muhtoj odamlar bo'lsa, shuni 2.5 ming tasi mana bizni oldin o'zbekchilikda 10 sotik, 15 sotikdan hovli bo'lganda, shu 2.5 ming ta odam mana shu 10 sotik, 15 sotik hovlining ichida yashayapti hozir. Mana shu uy 1 sotikka joylanadi. Shu 10 sotik uyga, qishlog'iga olib borib, 3ta uyga yashayaptimi? 1 sotik, 1 sotik, 1 sotik. 3ta uyni qurib beradi. O'sha yerni o'zidan qurib berasiz bo'ladi. U yana ham yerda ekonom qilamizda. Ana shu yerni o'ziga qurib beramiz, shu yerni o'zida yashayoradi. Domlar ham quryapmiz. Rahmat mana subsidiya asosida mana ipotechnik kreditlar nimasida. Endi u haligi haqiqiy uy yo'q, haligi yeri yo'q odamlarga u domga chiqarsak, asosiy odam bizda shu o'zini uyiga shu uylarni qurib beramiz. O'zini ichkarisida borib, shu uyni qurib, o'zini xolisida, o'zini roziligi bilan. Endi turklar bitta savol berdi-da bizga. Endi xo'p, borsak-u deyapti, xo'p, 3000 ta deyapsan, 2000 ta deyapsan, uni puli-chi, mablag'i-chi deyapti. Biz ularga aytdik, mingdan ming rahmat mana prezidentimizga ipoteka kreditlarini mana juda-juda aholi uchun yengillashtirib ham beryapti-da. Pul ham bor, mablag' ham bor, uy yo'q xolos-da. Remontiga ham pul ajratyapti. Mana hozir uy qurgani ham kredit bor. Dom sotib olgani ham kredit bor. Lekin mana bu sharoit bo'lsa, nima deydi haligi? Yana ham ham o'sha davlatning pulini ham biroz sarflab ekonom qilgan. Ekonom qilgan bo'lamiz. Ha. Biz o'rniga sarflaymiz. Siz boya keyin yana aytdingizki, bu unaqa uylarni ham qurib beramiz, ish masalasini ham hal qilib beramiz. Bu nima qanaqa bo'ladi? Bu jarayon qanday bo'ladi? Infratuzilmada qo'shimcha shuralar yaratiladi mana shu uy joylarni massivlarni atrofida. Bu nima bo'ladi? Mana bu yil biz tumanimizda 9 mingta ishsiz bor. 14 mingta chetda yuradi. Har yili 2400 ta 11-chi sinfni bitirganlar qo'shiladi. Biz bu yil mana yurtboshimiz topshirig'i bilan viloyat hokimimiz boshchiligida 17 mingta ishchi o'ringa hisob-kitobimiz bor. Shu katta investitsiyalar kiryapti mana. Hozir biz o'zimiz rayonda 50 milliondan oshib investitsiya kirib ish joy o'rinlari yaratilyapti. Shu Savay massivida nar yog'ida ikkita ya'ni massiv bor. Eskida birinchi bo'lim, ikkinchi bo'lim derdi. Mana shu klasterga 500 ta ayol kerak bo'ldi. Tikuvchilik. 500 ta odam topa olmadi-da. Endi topyapmiz hali sekin-sekin. Aytganim, bu uyni berayotganda ishim yo'q, qanaqa qilib qaytaraman desa, mana senga ish, keyin ishlaysan. Mana shuni, shuni orqasida ham mana hozir qurilish ketyapti. Kuniga 150 ming so'mdan beryapti. Bir oyda 4.5 million.
Şu yem keledi de benge. Hakim işçi top ver, işçi top olmayıp ben de yaptı da. Bir fark bu sek. İtteki aşı adamlarda borlar yem şuna kıyar şeydi de. Aşı bir farklıydan çıkar o alışımız gereği. Birinci oranda. Aytma ahçımdan ki hem üyülü hem işli buladı. Hanıma gereken o adam. Hı, bana. Tumanda yana kanaka bir, bana şunda innovasyon loyiha deyish mumkin da buni, know-how deyish mumkin. Tumanda yana kanaka yangiliklarni kutishimiz mumkin. Mana prezidentimiz har nimada xalq ta'limiga, maktabga, maktabga, maktabga e'tibor deyapti. Bu juda aniq gap, to'g'ri. Hech qachon ilimsiz, mana hozir aytdim sizga, mana shu ilimsizligimiz uchun muhtojimizda kadrga. Maktablarda aylandik, ko'rdik, qarang mana. O'qituvchilar oldin 300 ming, 500 ming ham oylik olgan ekanda. Mana hozir 7 milliongacha oylik olyapti ekan. 1 milliongacha oladiganlar. 10 millionga qarayman mana. O'rtacha 7 millionmi? Maktablar remont bo'lyapti. Biror dona maktab qolmadi, atapleniyasiz. To'g'rimi? Paxtaga chiqyaptimi? Yaganaga chiqyaptimi? Gulekkan chiqyaptimi? Hech nima qilmayapti. Endi faqat davlat hamma yoqni qilib beryapti. Endi o'qituvchilar ozgina o'zini usti ishlasa keyin biz ham o'ylanib qoldik to'rtta sektor. Biz ham nimadir qilishimiz kerak-ku dedik. Shu jarayonga qanday berish? Nima qilsa ekan deb o'ylanib, mana hozir biz Germaniyadan kadr olib kelamiz bu yerga. Maktablarga? Yo'q. Bizga shu O'zbek Germaniya nima tashkiloti bor, hamkorlik tashkiloti, Toshkentda ofisi bor. Shulardan biz mana kombinatga kadr olib kelardik. Keyin shulardan so'radik, o'qituvchi yo'qmi dedik. Bor o'qituvchi dedi. Mana xudo xolosa 10-fevral kuni 5 ta, 2 ta nemis tili, 3 ta ingliz tili o'qituvchi kelyapti. Kuni kecha video selektorda ham prezident alohida talab. Alohida talabi bo'ldi. Ha, ha. Mutaxassislar ishlasin. Shu o'qituvchilarga endi u grant asosida kelyapti. Biz ularga faqat uy joy qilib berishimiz kerak ekan. Mana 5 ta uyni ajratib qo'yganmiz ularga. Ular ham shu yerga kelib. Ular ham shu yerga kelib joylashadi. Endi ular bilan o'rgandik. Prezidentimiz juda to'g'ri gapni gapirdi ana kuni. O'zi biz birinchi o'qituvchilarni o'qitishimiz kerak ekan. Ularga aytdik, bolalarni o'qitib beringlar desak, yo'q dedi. Sizlarda birinchi dedi o'qituvchilarni o'qitishimiz kerak ekan dedi. U 5 ta o'qituvchi keladi, 5 ta maktabga mana sharoitlar qildik, stol-stul zamonaviy qilib. Endi ular kelib biz o'qituvchilarni o'qitib beradi maktabdagi. Shu til bo'yicha, boshqa bo'yicha hali tizimini o'rgatib ketadi. O'qitish tizimini sal yangilab, o'rgatib ketadi. Xudo xolasa 10-chi kuni 5 ta o'qituvchi keladi. Elyor aka, o'zim qishloq sharoitida katta bo'lganman va qishloq sharoitidagilar unaqa joy, unaqa uy-joy, unaqa ichkaridagi kompleks sharoitlar orzu bo'lgandi. Haqiqatan hukumat, mana prezidentimiz shuncha sharoit qilib beryapti. Bundan to'g'ri foydalanishimiz kerak. Faqat mehnat qilib, mehnat qilib shuni jang 100% ham demayapman. Shu 60-70% ga harakat qilib chiqib olsak ham gullab ketadi O'zbekiston. Agar shu sharoitlarni 60-70% ni hazm qilib olsak. Hamma eshiklarni ochyaptilar-da. Hamma eshik ochiq. Nima kerak? Mana men sizga aytaymi, odamlar unutuvchanroq bo'ladi-da. Oldingi juda katta muammolar hozir oddiy hol bo'lib qoldi. Haq bo'lib qoldi-da. U juda qiziq ekan-da. Oddiy mana naqd pulda ayting. Qanaqa qiyin bo'lar edi. U o'zi 3 oy to'rayda tushadi. Yana 20% ga yech. Borib o'chirib tur, boshqa qil. Hozir mana mashina unutib yubordi hamma. Qish vaqtidagi bunaqa issiq uylarchi. Gaz, suv, svet unutib yubordi odam. Endi unutib demayapti, hali oldingi katta muammolar hozir oddiy narsa bo'lib qoldi. Xudoga ming marta shukr uning uchun. Sizga rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat.